kunlarni birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar birodarlarimni ko'rishga mushtoq bo'ldim sahobalar aytishdi axir biz sizni birodarlaringiz emasmizmi payg'ambarimiz aytdilar yo'q sizlar mening ashoblarimsiz. mening birodarlarim zamoni oxirda keladi ularning oralarida dinni mahkam tutgan kishi xuddi xuddicho'g'ni ushlagan kishi kabi bo'lib qoladi uning ajri 70 kishining ajri kabida sahobalar ulardanmi bizdanmi payg'ambarimiz aytdilar balki sizlardan yetmish kishining ajri ularning bittasini ajri kabi bo'ladi dedi nima uchun deb sahobalar so'rashganida ular o'zlarini zamonida haqni ustida yordamchini topmaydilar dedilar rasululloh fitna i̇şte, zalolatga to'lgan mana shu asrimizda mustaqil bo'lsak qur'onda tilovat qilsak birodarlar odamlarga foydamiz tegsa kitobna faxrlasak be doim bo'lsak islom bilan yashaydigan bo'lsak umid qilamiz <laughs> payg'ambarimiz ba'da qilgan mana shu ajrlar siz bilan bizga bo'lishlii يا حبيبي